Ushbu kursda SketchUp dasturida ishlashda Windows interfeysidan foydalaniladi. Keling SketchUp dasturini Windows interfeysidagi menyularni ko'rib chiqaylik. Ushbu ochiladigan menyu aksariyat hamma kompyuter dasturlarinikiga juda o'xshash. Menyular sarlavhasini bosing va pastga ko'proq variantlar mavjud bo'ladi. Shunday qilib, birinchi menyu bu fayl menyusi. Bu yerda biz fayllarni ochamiz, yaratamiz, xotiraga saqlaymiz, import va eksport qilamiz. Ikkinchi edit, tahrirlash menyusi. Bu yerda barcha muhim funksiyalar, ya'ni nusxa ko'chirish, qo'yish va boshqa narsalarni amalga oshiriladi. 3-chi view, ko'rinish menyusi. Bu yerda boshqarish vositalari panellari ro'yxati mavjud. Shunday qilib davom etamiz va bu yerda toolbars, instrumentlar panelini bosamiz va biz large toolset, bu katta instrumentlar jamlanmasi demakdir. Buni ptichka bilan belgilaymiz va chap tomonda instrumentlar jamlanmasi paydo bo'ladi. 4-chi kamera menyusi. Bu menyu bizga modelimizni har qanday tomondan ko'rishimizga yordam beradi. 5-chi draw, chizish menyusi. Bu menyu ba'zi rasm chizish funksiyalarini olib boradi, ammo biz chizish uchun bu menyularga kirib o'tirmaymiz, chunki bizlarga kerakli instrumentlarni ikon shaklida menyu ostida va ekran chap tomonida allaqachon chiqarib qo'yganmiz. 6-chi tools, instrumentlar menyusi. Chizish menyusiga o'xshash, bular ham allaqachon ekranda ikonlar bilan chiqarib qo'yilgan. 7-chi window, oyna menyusi. Bu yerdan bizga ishlashga kerakli bo'lgan oynalarni faollashtirishimiz mumkin. 8-chi default tray, bu standart patnis degani. U o'ng tomonda joylashgan va biz uning ustiga mishka kursorini olib borsak, u ochiladi. Bu patnisda biz chizmalarni bo'yashimiz, qurilishda va 3D modelni yaratishda qurilish materiallarini belgilash va tanlashimiz mumkin. Undan tashqari, bu yerda chizma qatlamlari ko'rinishi joylari, instruction qo'llanmalarini o'rganishimiz mumkin. U yerdan o'zimizga kerakli bo'lgan ishni qilib bo'lib, mishka kursorini olib qochsak, default tray oynasi avtomatik tarzda yoshinadi va chizish uchun qulay, kattaroq joy paydo bo'ladi. Agar default tray oynasini har doim ko'rinib turishini istasak, qizil X yonidagi ignali knopkasini bosishimiz kerak. Agar yana bossak, bu oyna yana avtomatik tarzda yashinish funksiyasiga o'tib qoladi. Agar umuman default tray oynasi yo'qolib qolsa, uni window menyusidan kirib, default trayni qo'shish yoki o'chirish mumkin bo'ladi. 8-chi extensions, qo'shimchalar menyusi. Bu yerda dasturga yangi qo'shimchalar kiritgan bo'lsangiz, shu menyuda ular paydo bo'ladi. Bu qo'shimchalar haqida keyingi darslarimizda to'liq to'xtalib o'tamiz. So'nggi menyu bu help, yordam menyusidir. Bu yerda dastur haqida ma'lumotlar bo'ladi. Menyu sarlavhalari tagida instrumentlar mavjud va bu yerdan biz o'zimizga kerakli bo'lgan instrumentlarni yuqoridagi menyuga kirib o'tirmasdan tanlashimiz mumkin. Uning ostidagi katta maydon bu biz chizmani chizishimiz mumkin bo'lgan maydon. Dasturning pastki chap qismida bizga yordam beradigan matnlar mavjud. Masalan, agar biz yuqoridan ruletka, ya'ni uzunlikni o'lchash asbobini tanlasak, dasturning pastki chap qismida bu asbobni qanday ishlatish mumkinligi haqida qo'llanma matni paydo bo'ladi. Va nihoyat, pastki o'ng tomonda o'lchov oynasi bor. Har qanday vaqtda biror narsani chizishda yoki o'lchashda bu o'lchov oynasi juda katta yordami tegadi.